Mana bundan kelasi yo'lni ko'ra olaman mana bunday qilib. Akbar aka. Красный пожарный сосадок. Красный пожарный Ketdik. Ey, baqa boram, Jahon. U yana tevagaysan, yana persket qil, dalish ketaveradi u. Ha, bu soroqqa yana piyoda, yana dalishanish, ey, toqqa boronda. Ha, uchta dedi. Ha. Stanok, krasny paryo. Разные варианты, что за